Soliq to'lovchiga yuklatilgan vazifalar bajarilmagan yoki noto'g'ri bajarilgan taqdirda soliq organi uni javobgarlikka tortishi, shuningdek, majburiyatlarini bajarish uchun maxsus mexanizmlardan foydalanishi mumkin. Bulardan biri soliq to'lovchining banklardagi operatsiyalarini to'xtatib turishdir. Shu sababli so'nggi vaqtlarda iqtisodiy sudlarning tegishli qarori bilan tadbirkorlarni bankdagi hisob raqamlarini muzlatish holatlari yuzaga kelmoqda. Sirdaryo iqtisodiy sudlariga shu mazmundagi 3706 ta ariza kelib tushgan bo'lib, shundan 3514 tasi qanoatlantirilgan, 181 ta ariza esa rad etilgan. Sirdaryo viloyati davlat soliq boshqarmasi va hududiy inspeksiyalar tomonidan Sirdaryo tumanlararo iqtisodiy sudiga kelib tushgan da'vo arizalarida tadbirkorlik subyektiga nisbatan banklardagi hisob varaqlari bo'yicha operatsiyalarni to'xtatib turish talabi qo'yildi. Chunki hisobot topshirmagani holatlari bo'yicha sudga murojaat qilishga soliq organi haqli. Soliq organi tomonidan qilingan murojaatlar sud majlisida ko'rib chiqilib, ish hujjatlari tahlil qilinib, Soliq kodeksida belgilangan tartibda hisobotlarni topshirmaganlik holatlari aniqlangan taqdirda tadbirkorlik subyektlarini bankdagi hisob raqamlari bo'yicha operatsiyalarni to'xtatib turish to'g'risida sud hal qiluvchi qarori qabul qiladi. Shu kabi da'vo ishlarida sud tadbirkorning asoslantirilgan hujjatlarini inobatga olishi yoki soliqning asoslantirilgan hujjatlarini hisobga olishi ham mumkin. Bunday holatda esa ko'p ishlarga tadbirkorlarni o'zini aybi ham bor. Sababi Bu demak o'zi majburiyatlariga, soliq majburiyatlariga sovuqqonlik bilan qaratish. Demak, mas'uliyatsiz bilan qaratish. Vaqtiga o'sha belgilangan muddatlarga hisobotlarni vaqtiga topshirmasligi. Sud qaroridan keyin bartaraf etilsa, demak soliq inspeksiya tomonidan hisob raqami ochiladi va tadbirkor bemalol o'z faoliyatini yuritadi, moliyaviy faoliyatini. Demak, milliy qonunchiligimizga asosan soliq to'lovchi sifatida o'z majburiyatlarini bajarmagan tadbirkorlik subyektlariga nisbatan ana shunday ta'sir choralari ko'riladi. Shunday ekan, tadbirkorlar soliq organiga hisobotlarni o'z vaqtida taqdim etsa, ishi sudgacha borib yetmaydi. Bu kun Mahfurat Xudoyberdiyev va O'tkir Boymatov, Sirdaryo.